Başımda başka yol bugende. Can deb razı bugen bunlarda. Xonzodani mana shu xonadonga kelin qilib olib kelamiz. Xudo xolasi. Onam bilan siznikiga sovchilikka borishmoqchi. Tushunmadim. Sovchilikka? Ha? Bolamni ko'rsatishsa iltimos. Tinchlan. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uy tozalashga ketma-ket 3 kun buyurtma qilgan ekansizlar. Ha. Mening xabarim yo'q ekan. Qani, keling ichkariga. Kechagi sherigimiz bugun chiqa olmaydi. O'rniga men kelaverdim. Mayli, mayli. Qani, kiring. Pokiza. Siz. Sen. Tushunmadim. Nima, sizlar bir-biringizni taniysizlarmi? Ha. Ha. Pokiza meni xotinim. Ajrashgan xotiningiz. To'g'riroq. Qaynona qaynatasi hayda. O'zingiz taloq bergan xotiningiz. Men qayerlarni tozalashim kerak? Sizga Xayri hammasini tushuntiradi. Xo'p, Xayri, mening ko'chada ishim bor. Borib keling, xo'p. O'zing tushuntirib olarsan, keyin qabul qilarsan-chi. Xo'p. Pokiza. Meni kechir. Anov rus xotinim bilan ajrashdim. Mana taqdir menga ko'rsatdi. Bevafoligim. Betob farzandimni qarovsiz tashlab ketganim hammasi uchun menga ko'rsatdi. Hozir davolanyapman. Hozir ko'rganing tanishim Azamat aka menga yordam beryaptilar. Yaxshi. O'zing qalaysan? Donis. Rossiyadan qaytganimdan keyin o'g'limni sen qamattirding deb meni kasal bolam bilan uydan haydab soldi. O'shandan beri o'g'lim ikkalamiz ko'chadan o'z rizqimizni terib yuribmiz. Sen ham o'sha firmada ishlayapsanmi? Tozalovchiman. Pokiza. Ko'rib turganingdek, men bir nogironday bo'lib qoldim. Ahvolim og'ir. Meni kechir olsang, kechir. Pokiza, sen menga keraksan. Xayri aka, 5 yil nimcha xasta bolam bilan Rossiyaga tashlab ketdingiz. Aqalli o'g'limi dorasiga deb bir marta bo'lsa ham pul jo'natganingiz yo'q. Izlab bordim. Uyga qaytding, siz bizga keraksiz deb. Ming afsuski, na menga, na uyda qolgan bolamizga rahmingiz keldi. Lekin o'sha og'ir damlarda siz ham bizga juda kerak edingiz.
Doktor kan o'zi bir marta bolamni ko'rsatsa. Nima buncha qichqirasiz? Doktorlar sizni bolangizning hayoti uchun kurashishyapti. Nima gap? Nima to'polon? Siz boring kasallarga qaring, men o'zim gaplashaman. Bolam yaxshimi? Siz Behruz oysimisiz? Ha. Bolam yaxshimi? To'g'risi vaziyat juda jiddiy. Bolangizda tug'ma yurak parogi bor ekan. Nega bolangizni shu paytgacha jiddiy davolatmagansiz? Qaniki. Qishloqda birikda shifokorga ko'rsatgandik. Ular operatsiya qilish kerak deb aytishgandi. Lekin erim pul bermasdan kasal bolang ham o'zing ham kerak emas deb bir yil avval qaynonam bilan uydan haydashgan. Ha, to'g'ri. 5 yildan buyon dorilarni ichmagan. Bu bolaning analizlarida ko'rinib turibdi. Doktor, buncha beshafqat bo'lmang. Ona bechora namuncha qiynaysiz? O'g'li o'lim bilan olishyapti. Gapiraman-da. Nima? Yo'q. O'lim bilan olishyapti. Gulnora. Jon doktor. Bola bo'lmasin, iltimos. Bolamni saqlab qoling. Nima kerak bo'lsa beraman. Qon kerakmi? Yuragim kerak bo'lsa beraman. Iltimos, bolamni saqlab qoling. Iltimos, doktor. Iltimos. Sinim, biz qo'limizdan kelganini qilamiz. Ayting, nima qilay, nima kerak? Qo'limizdan kelganini qilyapmiz. Sinim, o'zingizni bosing. Biron dori kerak bo'lsa, ayting, men olib kelib beraman. Hozircha hamma dorilarimiz bor. Agar kerak bo'lsa, sizlarga aytamiz. Sinim, o'zingizni qo'lga oling. Xo'p. Gulnor, xudo. O'g'limga bir gap bo'lsa, men qanday? Unaqa dema, Gulnor. Axir u meni borlig'im, hayotim. U uchun yashab yuribman ko'pi. Qanday chidayman? Tog'a, so'p keling, boring. Xo'p, hozir. Gulnora, bo'ldi qiyin. Gulnora, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasi. Shifokorlar qarashyapti astoydil. Biz duoda bo'laylik. Ey xudo. Naumid shayton. Hammasi xudodan. Qo'y, yig'lamagin. Qo'y, yig'lama. O'zingni bos. Mana. Ma. Mana suvdan ichiring. Suv ichib olgin. O'zingga kelasan. Mana tog'a. Singlim, siz qilmang. Bu doktorlar shunaqa qo'rqitadi, vohma qilishadi. Keyin kasallar yaxshi bo'lib ketishadi. Ha, men bilaman bularni. Ana, eshityapsanmi, Gulnora? Xudo xolos Allohning o'zi shifo beradi. Ilohim. Ilohim aytganingizga sinopa. Ilohim, biz faqat duoda bo'laylik, Gulnora. O'g'lingiz albatta tuzalib ketadi. Tog'a. Bu yoqqa yuring, qaravaring. Xo'p. Opa, yaxshimisiz? Xo'p. Yo'q, opa. Qaldirg'ochlar singa to'lib. Qaldirg'ochlar singa to'lib. Endi qayta tizilmaslar. Endi qayta tizilmaslar. Hislarim ham quvonch bo'lib. Hislarim ham quvonch bo'lib. Labdan endi uzilmaslar. Labdan endi uzilmaslar. Sadarayxon soyasiday so'ndi tuyg'u, so'ndi sezgi. Chor atrofga boqmoqdaman. Xazon rezgi, xazon rezgi. Sadarayxon soyasiday so'ndi tuyg'u, so'ndi sezgi. Chor atrofga boqmoqdaman. Xazon rezgi, xazon rezgi. Daraxtlar quvaraydi,
dov daraxtlar quvalaydi yuragimga dardlarini yuragimga dardlarini sovuq yomg'ir savalaydi sovuq yomg'ir savalaydi sariq sariq barglarini sariq sariq barglarini sadarayxon soyasiday so'ndi tuyg'u so'ndi sezgi chor atrofga boqmoqdaman azon rizqi xazon rizqi sadarayxon soyasiday so'ndi tuyg'u so'ndi sezgi chor atrofga boqmoqdaman azon rizqi xazon rizqi Netay axir qilgim kelmas yashamoqning shartlarini qalbim yurib artgim kelar kulrang osmon gardlarini Netay axir qilgim kelmas yashamoqning shartlarini Qalbim gülüp artkim kirar Kulrang osmon gardlarini qayta tizilmaslar hislarim ham quvonch bo'lib labdan endi uzilmaslar hislarim ham quvonch bo'lib labdan endi uzilmaslar Bolamga o'zim qarayman. Bolam hozir bolnitsada, reanimatsiyada o'lim bilan olishib yotibdi, opa. Duo qiling. Duo qiling, opa. Bolamni bu dunyodagi rizqi uzilmasin, duo qiling. Gulnora, Gulnora, Gulnora o'zingni bos. Unaqa Gulnora endi bos. O'zingni qo'lga ol, nima qilaman, Gulnora? Gulnora, qo'l tur. Ketyapsanmi? Aytmading. O'g'lim Baxtiyor yaxshimi? Pokiza.
ekan. Oy. Kim bo'ldi ekan? Tinchlik bo'lsin. Voy, namchada qilatishmasa ya. Kim? Men ben. Kim? Aç. Abdug'ani mi? Bol tez. Siz? Salam yo, Ali yo. Tanımaya kaldın mı? İş kılıp. O'z uyimga keldimmi? Voy. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz deymiz. Va alaykum assalom. Ya bu kirishga ruxsatmi yo yo'qmi? Voy. Nima ham derdik? Ota-onasini, farzandlarini, u joyini, oilasini unutgan inson adashmasdan o'z uylarini topib keptilar. Xush kelibsiz deymiz. Marhamat qilsinlar. Keling. Kiring. Ha, yaxshi. Tiling 7 qarichmas. 70 qarich chiqib qopti. Dada. Dada. Dadam uydamilar? Dadam. Bor chaqir. Uydamilar deysizmi? Ha? Dadam vafot etganlariga 3 yil bo'ldi. Nima? Dada. Voy olmasa. Voy. Bu nima qilganingiz? Dada. Voy dada canım ey. Sizi hem kor olmadım dada can. Dada da ayrılıp kul gelmesin. Sabırlı bulayım durayım. Oğlum. Maktabda adobli bola bo'lib yuribsanmi? Oyijon, men adobli bo'laman. Barakalla. Sizga sinf rahbarim aytmadimi? Aytdi. O'zimni adobli bo'lam dedim. Oyijon, endi meni tashlab ishga ketib qolmaysizmi? Agar ketsangiz, meni ham olib keting. Sizni qiynab qo'ymayman. Faqat sizni oldingizda bo'lsam bo'ldi. Axir o'g'il bolalar onasini himoya qilish kerak-ku. O'zimni himoyachim. Men seni hech qachon tashlab ketmayman. Tushundingmi? Endi doim yonimda bo'lasan. Doim ketsam o'zim bilan olib ketaman. Xo'p. Meni aldamayapsizmi? Yo'q, bolajonim, aldamayapman. Seni aldab bo'ladimi? Shunday yaxshi bolani ya. Dadam meni aldagandilar. Men oldilariga borganimda haydab yuborgandilar. O'zim seni ko'rgani boraman deb kelmadilar. Senchi, xafa bo'lmagin, xo'p? Dadang seni yaxshi ko'radi. Bo'pti, mayli. Endi hech ham dadang yoniga bormaymiz, xo'pmi? Sen yig'lamagin. Xafa bo'lmagin. Yaxshi o'qigin, xo'pmi? Ha, payjon. Oyi, bizga maktabda she'r yodlatishdi. Rostdan? Qanaqa she'r yodlatishdi? Aytib berasanmi? Ha, uyga borib aytib beraman, xo'pmi? Xo'p. Siz menga matematikadan yordam bering. Xo'p, yordam beraman. Albatta yordam beraman. Men sizga she'r aytib beraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz?
Aleyküm assalom. Qalaysan, toy? Yaxshimisan? Maktabdan qaytyapsanmi? Ha. Xonzoda, advokat kecha akangiz bilan uchrash uchun order olib, kirib gaplashibdi. Rostdanmi? Mhm. Ish qayta ko'riladi. Akangiz tez kunda bag'rilarga qaytadi. Rahmat sizga. O'zi shu insondan qoladigan ish faqat yaxshilik. Rahmat sizga. Shu desangiz, shaxsiy masalada gaplashsak. Onamlar javobini kutyaptilar. Nima deb qo'ysam bo'ladi? Faqat oyingiz kutyaptilarmi? Sizga ahamiyati yo'qmi? Nega unday deysiz? Albatta menga ham ahamiyati bor. Javobimni o'rnoy ayaga aytib qo'yaman. Ulardan bilib olasiz. Javobingiz meni umidlarimni sindirib qo'ymas, ha? Mayli, men akam haqidagi xushxabarni oyimga ayta qolay. Rahmat. Mayli. Xayr. Mayli, yaxshi boringlar. Bo'pti, toy. Bo'pti. Nega shuncha yil domdaraksiz ketdingiz? Men ayol boshi bilan uydagilarni qanday qilib boqadi? Uydagilar nima yeb ichishyapti deb o'ylamadingizmi? Halima, men hattoki sizni dunyoga keltirgan ota-onangizdan ham xabar ola olmadingiz. Halima, men bilasanmi? Nega nuqul men deysiz? Til zaboningiz bormi o'zi? A? Men tosh odam emasman-ku. Men ham odamman-ku. A? Bu dunyoga baxtli bo'lish uchun kelganman. Baxtli yashash uchun kelganman. Meni ham haqqim bormi? Shuncha o'tgan yillar davomida faqat azobda yashadim. Sizni o'ylamagan, yasamagan kunlarim bo'lmadi. Meni ham baxtli bo'lishga haqqim bor-ku. Rahmingiz kelmadimi? Halima, men to'g'risi Assalomu alaykum. Keling. Va alaykum assalom. Pokiza. Pokiza kim bu? Assalomu alaykum. Men sobiq erim. Va alaykum assalom. Mayli, men hozir rahbarada ishim bor edi. Chiqib keling. Xayr aka, nega keldingiz? O'g'limni ko'rmoqchiman. Bilib qo'y. Biz hali ham qonun bo'yicha er-xotinmiz. O'g'limni menga ko'rsatmaslikka seni haqqing yo'q, bilasan-a buni. Tushunarlimi? Ajrashishga ariza beraman yaqinda. Yaxshi. Nima qilsang qilaver. Lekin men bolamni ko'rmoqchiman. Bilib qo'y. Hatto ajrashib ketgan taqdirimizda ham meni bolani ko'rishga huquqim bo'ladi. Buni ham bilasan-a? Bilaman. Yaxshi. Baxtiyorjon, shahar klinikasida hozir. Uni davolab operatsiyaga tayyorlashyapti. Shunaqa deya. Palatasi necha? 4-nchi qavat 16-nchi palata. Pokiza. Balki o'tirib bafurcha gaplashib olarmiz-a? Meni siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Xayr.
Mayli. Hayır. Bolam, yaxshimisan? Menga qarachi, qani. Seni juda ham sog'inib ketdim. Qalaysan, Baxtiyor? Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi bo'lib qoldingmi? Ha. Mana bular senga. Ana, rahmat. Rahmat. Pokiza, siz Baxtiyor bilan gaplashib turing. Men shifokor bilan bir ko'rishib kelay. Bananisan? Hazır ikkalamiz banan yeymiz. Mana. Mana bu senga. Rahmat. Ma. Ol ye bolam. Senga olma. Rahmat oye. Men sizni yaxshi ko'raman oyijon. Men ham seni juda ham yaxshi ko'raman o'g'lim. Ol ye qal. Seni sog'inib ketdim, boru. Ha, opa. Assalomu alaykum. Ishlarimiz ham yaxshi yurishib ketdi. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alaykum assalom. Ayajon, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Anzoda yaxshimisiz? Yaxshi kelyapsizmi? Yaxshi keldingmi? Yaxshimisan? Rahmat. Mahmudjondan bir gap eshitdim. Shu rostmi? Akang ozod bo'ptilar-a? Ha. Shunday, baraka topsinlar Mahmud aka. Hali ham Mahmud aka bor ekanlar. Yollagan advokatlar bir ham yaxshi ekan. Sudda xuddi o'sha voqea joyida bo'lganday aytib beribdilar. Keyin qaynopam ham hamma qilmishlarini tan olibdilar. Bir ham xursandmanki, akam endi ozod bo'ladilar. Ilohim, har doim mana shunaqa xursand bo'lib yurgin. Rahmat. Endi qachon qaytasan? Yoki ishlamaysanmi? Qaytaman ayajon, ishlashim kerak. Akamga yuk bo'lishni istamayman. O'zim va bolam uchun harakat qilishim kerak. Ertangdan qaytaman. Kecha Mahmudjonam Namangandan kelibdi. Nima qilding? Takliflarini qabul qildingmi? Onasi boraylik. Yaxshi ishi orqaga surib bo'lmaydi. Mana akasi ham ozod bo'ldi deb tinch qo'ymayapti. Ayajon, ikkinchi marta yana turmushga chiqishim to'g'ri bo'larmikin? Yoki bolam bilan o'zim Toshkentda yashab, ishlab, uni oyoqqa turg'izib, shunday yashayversam bo'larmikin? Bilmasam, juda ham ikkilanyapman. Qizim, ayol kishi uchun albatta yelkadoshi bo'lish kerak suyanishi uchun. Mahmudjon juda ham yaxshi bola. Sen ham aqlli ayolsan. Shunga ikkalang, baxtli bo'lishingga ko'zim yetib turibdi. Xo'p, ayajon, bugun oyim, akam bilan bir maslahatlashay. Ular ham rozi bo'lishsa, keyin sizga albatta aytaman javob. Ha, yaxshi. Xo'p. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi boring, hozir. Mayli, sog' bo'ling. Yaxshi yetib olgin. Salom deb qo'ygin. Xo'p, xayr. Ayajon, yaxshi bo'pti. Ha. Baribir ayol kishini yonida umr yo'ldoshi bo'lish kerak-da. Albatta, ayajon, albatta. Ha. Pokiza. Baxtiyor juda aqlli bola ekan. Ha.
Pokiza siz davolanış pullarını to'lapsiz. Mana bu operatsiya puli to'langanligi haqidagi chek. Murat aka. Rahmat. Men buni ishlab albatta qaytaraman. Singlim, bu haqda o'ylamang. Singlaga rahim qildim. Savoq ham kerak axir. Rahmat sizga. Hammasi uchun rahmat. Xudo shifo bersin. Qani. Gulnora. Ha, doktor. Qon guruhingiz qanaqa? Bir plus musbat. Yaxshi, o'g'lingiz bilan bir xil ekan. Bolaga zudlik bilan qon kerak. Hozir to'g'ridan to'g'ri qoningizni olib bolaga qo'yamiz, xo'pmi? Xo'p, beraman. Qancha qon kerak bo'lsa beraman. Faqat ahvoli qanaqa, yaxshimi? Yurak bag'rim qon bo'lib ketdi-ku, gapirsangiz-chi. Gulnora, gapni ochig'i hali ham og'ir komada bola. Olam tirik qoladimi, doktor? Gulnora, bolangizni umrini Xudodan so'rang. Hamshira. Labbay. Tezda Gulnorani ichkariga olib kirib, tekshiring. Hammasi joyida bo'lsa, qon olishni boshlaylar. Xo'p bo'ladi. Qani yuring. Xudoyim. Sizlar Gulnorani qarindoshimisizlar? Yo'q, birga ishlaymiz. Lekin qarindoshday bo'lib ketganmiz. Gapiravering. Bola juda ham og'ir ahvolda. Tayyorgarligingizni ko'rib qo'yganlaring yaxshi. Hozir. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelgan. Keling. Xush kelibsiz. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Marhamat. Xo'p. Keling, Pokizaxon. Keling, marhamat. Kelinglar. Oyjon, mana mehmonimiz ham keldi. Keling, qizim. Marhamat. O'tiravering. Keling. Keling, o'tira qoling. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi qizim? Keling, o'tiring. Salom. Yaxshi, rahmat. Uylar tinchmi? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Sog'-salomatmisiz? Rahmat. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dada, bular siz aytgan tozalovchimilar? Ay. Bular men aytgan mehmon bo'ladilar. Senga ish o'rgatgani kelganlar. Shunday. Zora. Şu kızımızdan işlerini o'rgansak. Qani, ilohi amin. Dünyamız tinch bo'lsin. Xonadonlarımız obod bo'lsin. İşlerimiz rivoj bersin. Allah Allahu akbar. Akbar. Yaxshimisiz kızım? Qiynalmay keldingizmi ishqilib? Rahmat xolajon. Yaxshi. Bola chaqangiz, xonadonlaringiz hammasi tinchmi? Rahmat xolajon. Hammasi sog'-salomat. O'zingiz charchib qolmayapsizmi? Yaxshi yuribsizmi? Yo'q, qizim. Zerikish bor-u. Charchash yo'q. Ro'zg'orni, oshovqatni hammasini o'zim qilaman. Aynan. Mana shu dangasa qiz bilan
Her günü, her gece şu uyuda alışıp oturamız. Şunu üçünüm çeçemeyim ben. Ben dengesemez mi? Tohta kızım, şu yerde dur. Mayli, halacan ruhsat birseyiz min usbaşımı almıştırıp işini başlasam. Hamma joyunu tozalab o günümce vaxt gerek. Keç bu gitmesin. Mayli kızım. Mahinur, opanga qarashgina, xo'pmi? Nima kerak bo'lsa, olib kelib bergin. Uylarni ko'rsatgin. Xo'p. Pokiza, agar biror nima kerak bo'lsa, menga aytsangiz, do'kondan olib kelib beraman. Xo'p, rahmat. Xolajon, ovqatni rostanam o'zingiz qilyapsizmi? Ha, o'zim qilaman. Agar xo'p desangiz, men bugun mastaba solib qo'ysam, keyin ishlarni davom ettiraman. Mayli. Siz choy ichib dam olib turasiz. Rahmat. Umringizdan baraka toping. Mayli, hozir boshlaymiz. Baraka. Ha, bola. Mehnatkashligi ko'rinib turibdi. Ha, oyi, juda ham mehnatkash. Bolam, sen bilan menga o'zini ko'rsatayotgan bo'lmasin, tag'in. Qo'ysiz choyi, darrov yomon xayollarga bormang. Voy bolam, hozirgi ayollarni bilmaysan-da. Ularni ko'pini olasi ichida bo'lib ketgan. Ayollar zamonni buzdimi? Yoki ayollarni zamon buzdimi? Bila olmayman. Astag'firulloh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, Halimaxon. Keldim. Na muncha kech qoldingiz? Erimni shifoxonaga olib bordik. Aha. Ahvoli juda ham yomon. Shifokorlar insult deb tashxis qo'yishdi. Voy o'lmasam, eriz uyga keldimi? Voy opa, sizga nimasini aytay? Kecha tunda allamahal. Qo'lda tayoqda kelib eshik taqillatsa, voy ochib ko'rib, bir ahvolda qoldim deng. Bu ko'rnamak boshingizga shuncha og'ir kunlarni solib, shuncha bolani boqmasdan boshqa ayolga ilakishib yashadi. Mana haydagandirdi o'sha rus ayoli. Qaytib kelibdi necha yillar o'tsa ham, sizning o'rningizda men bo'lganimda aslo kechirmasdim. Nima qilyapsan? Nogira ahvolda qayerga boradi? Axir o'zining tug'ilib o'sgan joyi bo'lsa. Nima bo'pti? Rossiyadagi xotini haydab sotdimi? Opa, o'sha ayoli erimni nomiga kredit olgan. Kredit to'langunicha birga yashagan. Krediti tugagach uydan haydagan. Urush qilgan. Ataylab. Aha. Erimni ko'chaga haydagan. Erim ketmagan. Shundan so'ng u ayol erimni kimlargadir aytirib, odamlar yollab kaltaklatgan. Armatura bilan boshiga, oyog'iga, hamma joyiga urib tashlashibdi. Voy. Xullas. Nogiron bo'lib o'rnidan tura olmay qopti. Bitta boy o'tchani tofokinga o'xshayapti. Sen xotin nima joningdan to'ydingmi? Nimaga? Hozir men sizga advokatimning manzilini jo'nataman. Meni izrohatni bopladi. İskartmalla saç. Kolumdan kemese kere demeginde aldı oylab kör. Hareket kıp kör. Mayli, ben razı mı? Unaka buluşumum kummaz, buluşumum kummaz. Gülnara. Ne dedin? Hey, hey, menge hara. Sikin. Yalma ağızı değil mi? Koyvarın, koyvarın dedim.